Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli kun. Mana xayrli kunim. Ishxonada bugun bizda Xudoyi va 1 yilligi. Ochilishimizning 1 yilligi. Ha. Ha. Ha, Lalichka. Ay! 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 Bolalar o'ynashyapti. Bu yerda hamma ovqatlanmoqda, odamlar, sinfdoshlar bular. Uyimizda ham bo'lishgan. Bu bilan o'tgan safarlar ishga borganmi so'radim bunga. Osha. Hadi. Ayan ya. Ya. Odina. Odina no pachasa. Shu bilan o'yin boshlandi, hozir o'ynashadi. O'yinda yutganlar uchun sovg'alar ham bor. Mana shu sovg'alar ham beramiz. Yıkılıp düşüştü hazır bile. Oyundan çıkıp geçişti. Ulan bir kıbarla yine kariyeli. Bu da yaş bile yok. Şöyle oyuna şöyle. Oyun boshlandi. Bilan bayram ham tugadi. Bularni hammasini yig'ib, mana shuna qilib xursandchilik qilib. Azgina bo'lsa ham dam olishadi, musofir yurtda ular ham. O'rtoq o'rtari bir-biri bilan tanishib, o'yin kuliga qilib uyiga ketishadi keyin. Shunaqa gaplar. Chichila mana shuna kelib, zakazchilar yig'ishtirib ketadi mana shunaqa. Mana qilari ham bor. Buraya Nage satıp, troll yakılıp. Yine ziz ki okat böyle. Bugün... Bugün... Hayrlı'nı... Kaynanamı... Ortağım bolasını... Tukulgen konu. Jake! Çünkü her geldik... Hayrlı'yı bilmiydi. Ama ikisi Ağustos'ta bu gün için. Hoş geldin. Okay. Let's go lab. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Kayan and Jake. Grandma also. De. Let's go. Yes. Let's go. Thank you. Okay, let's go. Thank you. Ana oxiri ko'chaga chiqdik. Voy bolammi? Berivordim qaynanamga. Bir pas o'zimiz aylanamiz. Aylanamiz. Ofisdalar biz bir pas aylanib kelamiz magazinlarda. Lekin ofisga kelib yana o'tiramiz. Havo zo'r bu. Magazinga kirdik, hamma oladigan narsasini oladi, aylanadi. Men detskiga, chunki menga unaqa narsa kerak emas, faqat detskidan ko'raman. Albatta bolasi bolalar faqat detskida yuradi. Bu bolasi yo'lar boshqa joyda. Pantallar shubhat tushyapti. Bu yerda men bo'lan skidkasi o'tgan ekan. Shu yerda aylanaman bir pas, shundan ketaman. O'shligimiz mana ketasi ko'ringlar kiyib yurardi. Shunaqa mazza qilib kiyardik. Opalarim kiyishardi. Xolavochalarim kiyardi. Hammamiz kiyib chiqardik. Juda ham chidamli edi lekin bor-ku. Mana hozirgi stillari oldingidan ham zo'r. Ya'ni sifatini bilmadim. Narxlari ham lekin qimmat bilan bor-ku. Bana Singapur natsionalni shu yoshligidagi shirinliklari. Judayam popularni bo'lmaydi, mana qaf vaqtingizda. Ya'ni bularda ham bor. Bunaqa. Balliqli pechenkalar ham. Bularimga avvalama hozir. Uchxona jihozlari. Juda ham yaxshi ko'raman bunaqa narsalarni. Hamma narsa bor. Faqat yangi uyga ko'chishim kerak. Hiç uşağın gene akımayanman diye ettim, boramayanman. 3-4 uyu korup geldim, lakin hal yüreğim çiz kılıyon. Uyu topmadım. Mange yok kan uyuyla cüdeyem kımmat. Burası Singapur'da uyuyla 2 milyon dolar, 3 milyon dolar diyen joylardan. Lakin bize yok kan uy 3,5 milyon dedi. 3,5 milyon ge. Arzısıymıydı lakin uy. Uyge. U pulga arzonroq uchastka topsak bo'ladi. O'shanga hali ham uy bilan ovora bo'lib yurmiz, bosh og'rig'i bo'lib. Mana yana ofisga qaytib keldik. Pizza zakaz qilishdi, endi pizza yeymiz. Hammani jo'natib yubordik, Lelani ham jo'natib yubordik. Bularni ismi shunaqa o'zbekchami deb juda ham ko'p savol keladi. Albatta yo'q, mana o'zim qo'yib olgan masalaga 10 so'roq bo'lsin deb. Chingming, Jamshid. Adelin, Odina, Sunshine bu. Firishan odini Farida deb qo'yib olganmizlar. Daniel odi Doniyor. Hayen odi Xayrullo. Shuna qayin tamiylari keldik Leylani olgani mana. Nimalar bilan shug'ullanyapti? Hi, do you have a cupcakes? You have a cupcakes? $2. $2. Money, money.
Onyx suit, onyx. Okay. You want cupcake? Oh, oh my God. Never mind tomorrow. Tomorrow play again. Tomorrow come again. Tomorrow come. Nihoyat uyga ham yetib keldik, maza qildik, o'tirdik, o'ynadik, yedik, ichdik. Uyga kelib, cho'milib, opoqiz bo'lib. Opoqiz bo'lib cho'milib chiqdik. Lela? Lela, oyog'ingni to'g'rilab o'tir qizim. Lela, yo'llay qizim. Evet, biz xolik asam o'ynaymiz. Yot kızım. Wow. Pizza pişirmedi mi ana kızım? Pizza. Pizza mı? Pizza. Wow. Zor ko. Zor demek ki bu. Bu mami. Zor eki. Wow. Ne kattı bu? Baby, hi Barbie. Hi Barbie. Barbie, you wanna go home? Go home. Go home. No, no. No. She wanna play here. Ooh. She wanna go out. Taxi, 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 taxi. Yes, yeah, she wanna sit down also. Kızım. Mami, mami, mami. Hoş geldin oğlum. Давай. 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 Да. Окей. Давай, ха, давай. Окей. Бай-бай. Кика. Все в тебе. Он накладил, когда он накладил. Он Бай-бай. Бай-бай. Бай-бай, маме. Бай-бай, дарлинг. Мама. Bye bye, mommy. Bye bye, mommy. See you get to the end. Hey, baby, Hana. Baby. Big time, big time, big time. Up here. I'm going down. Oh, she wanna go down now. Okay. Bye bye, teacher. I go to my house. She's here, yes? Mommy. Yes, darling? Mommy. Hi. Mama, my tummy, yeah. I got a big tummy, right? Big tummy. Şim şim buladı, kızım. Ay ay buladı, yok. Kızım, o da suç mu yiyen sana, yine? Mama, baby. Lalitkanı kurup suç için kep kaldı mı? Buraya kal. Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli kun. Mana bizni xayrli kunimiz. Assalomu alaykum Simur aka. Sizga ham xayrli kech. Bugun qaynonamlarning tug'ilgan kunlari. Ujin kelamiz, turetski ovqat yeymiz. Bu mana suvda yuradigan avtobus. Ham yerda, ham suvda yuradi bu. Demo dostlar, juda ham yaxshi ko'rardi buni. Lekin ozgina shunniroq. Chiqib, ona yuradi. Avtobusda. Yo'l ketdik. Happy birthday Singapore. Shukr mustaqil bayrami hali ham davom etyapti skidkalar boshlangan. Oh, daddy is there. Oh, daddy. Go. Where are you? At the side? Oh, taxi stand. Huh? Taxi stand, taxi stand. Oh, yeah, it's only 11 hours. Ha, shu bilan? Na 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 na. Qaynotam bilan qaynonam bog'chadan olishdi lelani. Men ishdan chiqib keldim. Two to train, ma. Two to train. Two to.
Şu bilan kirib oldik. Bizda mana. Tug'ilgan kun kayfiyatlar. Hamma o'zi bilan ovora. Temur aka? Hamma o'zi bilan ovora. Kelamiz qaynam bilan. Keldi mana nonlarimiz, salatlarimiz. Yes. Oh, resim yok mesela kemer. Pimpa. Adam mı tutar? Adana ki bomba kasma da la. No. Temur akamda. Ne mama just eat. Yes, ma. Yes, for me. Thank you. Thank you. Wow, mommy wants so yummy. Yummy. I will give you. Which one you want? Hot. Which one you want? Which? How bless you. Mana shunaqa chiroyli ko'rinish bor bu yerda. Havo zo'r bo'tgani uchun juda ham zo'r ko'raman. Mana yo'l. Yaqinda formula bo'ladi. Formulaga tarixiy yo'llarni yopishadi. Yo'llarni to'g'rilashadi. Marina Besen. Ilohim hammalarga nasib qilsin kelib, mashinada dam olib oilalar bilan otaonalar bilan, eringlar bilan, farzandinglar bilan albatta. Juda ham chiroyli. Bugun o'shundan keyin shu yerda o'tirishim bor, eng tepasida. Sizlarga bo'lishaman. Aslida. Va ovqatlandik, mazza qilib yedik. Ichdik, hamma xursand, hamma davolni o'zi. Leyla xonim har doim kerak. Wow! Polis, polis. Polis, polis qizim qani? Polis. A ti dalami? $3. Es so expensiva. $3. Leyla biraz oynaydı maşta. Ne basketman? Bu yolumuzda cüneyim çıralı ilişte oğlu çıkıp aldı. Bir vaxt acilatı, bu da xas ilişte oğlu yiyem. Vaxt acilatışım gerek. Cüneyim çıralı. Yemen ki o dişnağı nasıl yok hadi. Yok da. Vaa, duruyor mu kızım? Duruyor mu? Nam, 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 am, am. Krab qani krab? Krab qani? Wow! Ey, bubble tea man, son is what? Krab, krab, ham, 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 krab. Bu bubble tea man, ma bu? Milo wa? Hey! Zor qo'shdim. Wow, qizim, sit down, sit down, sit down. Sit down. İyi, iyi kızım. Zor again, ha? Pop, daddy open for you. Open, okay. Ben şu bile manzilimi getirip geldim. Marina Besen de ama. Yürüyen vahili geldim. Dugun olalım. Hali kilişkeni yok. Dedemiz bana teşekkür etkilerim ki vahili rol geldim. Maçta aylam duramandım. Can you see me now?
mazza qilib qizajonlar bilan kelib dam olamiz. Anchadan bir plan qilgandik. Jolli jirolarni mazza qilib eshitdi, o'tirib. Bu yerga telefon o'ynagani kelganmiz deb bizlar. Chiqib Coca-Cola zakaz qilishdi, uyda kola yo'q. Chiqib 1 dollarlik Coca-Cola'ni mana 5 dollarga ichishar. 5 emas. Men tomatli sok ichdim, chunki uyimizda tomatli sok yo'q. Ama ne koyat? Kırvalık. Tepe damız, lotkan. Tepası damız. Boşlandı uç içker. Tepe lan kusta. Da. Krasata. Telefonu ne? Çık etmezsen ha? Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli kun bizni. Xayrli kunimiz, oilaviy kunimiz. Bugun bassenda. Havo juda ham issiq bo'ldi. Uyda o'tirdik kunduz kuni. Endi salqinda bo'lsa bolalar cho'milgani. Ha, qizim. Olib kelamiz. Anchadan beri va'da berganlik 2 kilometr o'tdik. Sen gitti geldi. Duyam odam kop bugün. Duyam duyam. Ne kana korkadı? Yo mami mami bar mıydı mami yok. Oh.
korkma korkma. Tema tema, kim yapma bu oyunu? Yo, yo, bunu kılasın orta kızım. Yo, şu da oyunu. Bazı ama. Ana. Mazda. Yay mami. Hop siz yama bora maqtum. Dadi. Ha, dadi qan dadi? Mami. Mami. Ana dadi, ana dadi. Ana dadi. Qani dadi? Dadi sum sum sum. Wow, daddy Fisher. Manda com jacuzzi de. Azgina cho'milishdi, yetadi chunki yomg'ir tomchilayapti. Mazza qilishdi. Patta har doim yuray cho'milib. Pasta maniyaga. Past degani kiramiz. Ovqatlangani kirdik. Leyla xonim. Nasriyalari yo'q, qornlari ochgan. Ovqat yegim kelyapti deb jahl qilib o'tiribdi. Zo'rg'a o'tirib, uyqulari kelib, jahllari chiqib. Hech narsa kerak emas, hozir nasriyani вообще nol. Order ready, Anna. Yes, order ready. Tema, don tok tok halayda. Okay. Medium. Hozir bitta gap ortiqcha bo'ldi. Ha. Ha, videoga olmayman ham. Mana qorni o'l. Hop, zakaz qilib oldik, sup etib yordim o'zi. Shundan ovqatlarimiz keldi. Men o'zimga mustaqillik bayramiga adirabdan qilingan menyu ekan, shunaqa deb aytdi. Shuni yeb ko'ryapman, lekin juda ham kirganim dorisi ko'p ekan, bir mana buni yeyolmaymi, yo'qmi? Yegim keldi. Mana yeb ko'ramiz, ha? Yeb ko'rmasak bilmaymiz u. Yaxshimi, yomonmi? Pasta. Mazami? Suriy qona. Juda ham qorni ochib ketganliklarini. Yana kelyapti, yana kelyapti ana. Yana kelyapti ana. Ay bebi. Ay. Kalmari keldi mana. Thank you oda. Dan. Bye bye. Va nihoyat xulashdi. Hamma yo tinch edi. Romantikam boshlandi. Endi 2 kunda bo'lishdi. 2 kun bayram bo'ldi. Bo'xcha maktab bo'lmadi, ish qilib tilimni osiltirishdi meni. Ertaga yana bir kun borib kelishadi, yerisham bo'ldik. Yaxshi ham bo'xcha maktab bor. Orada dam olamiz kunduz kuni shunaqa. Ulardan. Bor bo'lsin, mayli. Kasal bo'lishmasa bo'ldi menga. Kasal bo'ladigan. Hozir hamma yerda virusli yuribdi yana. Har xil odam, hammasi yo'talgan, qiyam qo'yin ish qilib, hamma bir-biriga yuqtirib yuribdi. Hali ham tugamagan bu narsalar. So'ragansizlar, Shaxmasuba qala qilib qayinta qayiningiz bilan atnashingizni yaxshi qilgansiz. Yoki boshidan yaxshi bo'lganmi deb so'raganlar ham bor ekan. Albatta, yangi qo'shilganlar aslida so'raydi.
Atnashiyani albatta yomon emas, lekin bu narsa hammasi odam o'ziga ham bog'liq. Men har doim kulib turadigan insonman. Men xafa bo'lib, arazlab yurgan yoki o'zim o'ksinib, xafa qildiradigan inson emasman. Albatta ichimdagi narsani har doim gapiradigan insonman. Albatta bu narsa nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda bu narsa problemalar bor uyda. O'ziga yarasha problemalari bo'ladi, qaynonani ham, qaynotani ham. Sen biz aslida qaynona emas, qaynota juda ham ko'p turib o'ynaydi. İnşallah ben judayam kaynanadan yolchigan insonman. Birinchi turmushimda ham qaynam juda ham yaxshi bo'lganlar. Ayal edim, ayamli juda ham yaxshi inson bo'lganlar. Hech qachon yuzimga misol uchun ovqat qilishni bilmaysan yoki undoq qilsan, yoki o'g'limni ajrashyapsan, senga undoq bo'lishim kerak yoki dushman bo'lishim kerak degan narsa hech qachon aytmaganlar. O'shaning uchun hurmatim haligacha cheksiz. Hozirgi qaynanam ham xuddi shunaqa narsa. Men nastroyimga qarab qatti nima gapirishni biladilar. Hiç kimse narsani bilmaysan, unda qilsa, aytanga qaynamga qarab o'p narsalarni o'rganardim. O'zim harakat qilardim, juda ham ko'p narsani hozirgi qaynamdan o'rganganman. Juda ham ko'p narsani, ish qilishlarini ham, ovqat qilishlarini ham, poliga qarashlarini ham hammasini. Inson umrini kimdirdan xafachilik bilan, kimdirdan o'ksinish bilan, kimdir bilan olish bilan, sport qilish bilan o'tkazish kerak. Inson mansa qilib bugungi kuni bilan yashash kerak deb o'ylayman. Hatim. Qilib yuraman. Shuning uchun er-xotinning atnashinglarimiz yaxshi, chunki er-xotinning atnashinglari yaxshi bo'lishi bu qaynona qaynotaga ham bog'liq, uylariga ham bog'liq. Qancha ular bilan teskari bo'lsangiz, er-xotinning atnashinglari ham yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun ham mazza qilib bugungi kuningiz bilan, ertangi kuningiz bilan mazza qilib yashang. Hayotda hamma narsa bo'ladi. Birovga birovdan xafa bo'lib umr o'tkazish kerak emas. Eng asosiy shu narsani eslab qolish kerak.